Azu billahi min şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Dumgaza travması olsa sohbetimiz ketiyatır o da. Hoş. Husun büzer. Payda bol işliğe. Husun büzer. Payda bol işliğe. Bana bizde hayati tecrübe. Asasi narsa nima? Husn buzar paydo bo'lishligida asosiy omillaridan biri dumg'aza bel travmalari. Ba'zilar mana aytadi, bu suyak suradi avloddan avlodga. Ba'zilar aytadi, yog'liq ekan bu insondagi holatlar. Xo'sh, insondagi holat xo'sh, organizm, teri, yog'liq bo'lishligi, quruq bo'lishligiga xo'sh, nima ko'proq sabab bo'ladi? Biz bularni sabablarini o'rganib chiqib, husnbuzar holatlari bizda davolanib, chiroyli holatga kelinganligi uchun biz buni husnbuzarlarga asosan tashxislarimiz shu to'xtamga kelganmizki, bel dumg'aza travmalari. Bel dumg'aza travmalarida insondagi bezlarda sistematik buzilish sodir bo'lishligi. Buni evaziga sistematik buzilishda insonlarda husnbuzarlar, har xil toshmalar toshligiga ko'proq sabab bo'lyapti. O'shuning uchun husnbuzarlarni bartaraf qilishlik uchun biz terini anonda ekan, yog'liq ekan, yo quruq ekan, o'rtamiyor ekan emas, biz kasallik aniqlanib, qayerdan, bo'yin qism, ikkita kurak o'rtalari, umurtqani qisqasi qaysi bir qismidan, yo bo'lmasam dumg'aza tomonidan olingan travmalar, ya'ni ezilish holatlari bartaraf qilinishligini oqibatida, xudoga shukr, husnbuzarlar so'nib, haligi insonda o'sha narsalar sodir bo'lmadi. Endi shunday holatlar bo'ladiki, husnbuzarlarda gen zaifligi. Bu gen zaifligi nima deyiladigan bo'lsa, gen zaifligi shunday narsaki, yo otasida, yo onasida husnbuzarlik ko'p bo'lganligi. Husnbuzarlar ham har xil turli bo'ladi. Bitta turi bor, bodirab qo'shib, bodirab toshib ketadi. U katta-katta holatda tagi suvlik, keyinchalik vaqt o'tishligi bilan u narsalar oilasida yo otasida yo onasida bo'lib, farzandlarda bo'lishligi. Xo'sh, farzandlarga o'tishligiga nima sabab bo'ladi? Masalan, olinadigan bo'lsa, misol 4 ta farzandi bo'lsa, ularning ichida bittasida yo ikkitasida yo uchtasida shu holatlar yo bitta yo ikkitasida bunday holatlar bo'lmasligi, yuzlar silli holat o'tishligi. Xo'sh, bunga gen zaifligiga nima sabab? Gen zaifligi deb hozirga aytganimizdek, haligi insonda hozirga aytganimizdek dumg'aza qism, bel qismlarida olingan shikastlarni oqibatida haligi bitta farzand yo ikkita yo uchta farzandda ma'lum darajada shikastlar bor. Shuni evazida haligi degi organizmdagi sistematik bez yog' bezlarida buzilishligi bo'lib, xuddi otasi yo onasiga o'xshab turib, yuzlariga husnbuzarlar toshib ketishligi. Buni oldini olsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Chunki shifosi kasallik bo'lmaydi. Haligi insonda o'sha narsa namoyon bo'lyaptimi? Albatta, bo'yindan to dumg'azagacha bo'lgan holatlardagi zahalanish bilan, kurashishlik bilan xudo xohlasa, o'sha narsa bartaraf qilinadi. Bunda nima qilinadi? Endi masalan, endi mana dunyoning har chekkasida har xil inson, ko'p holatlarda mana endi biz mana bizga kelganda biz aytib beramiz. Xo'sh, husnbuzar mana boshlanibdi. Mana undaqa holat, mana undaqa holat deymiz. Yi asha beldagi holatlar, jarohatlar, olingan travmalar bartaraf qilinishligi bilan haligi yuzida boshlanib qolgan husnbuzarlar yo'qolib ketishligi, so'rilib ketishligi, qurshab, sekin yo'q bo'lib turib, oddiy normal holatdagi yuz haligi insonda shakllanishligi.
Endi misol bu narsani bilmaydi. Dunyoni bir boshqa chekkalarida. Bunda nima qilinadi? Bunda shu Alloh taolo Qur'onda asalda shifo degan. Xo'sh, nerv sistema bu arqa miya hisoblanadi. Ya'ni bel, dumg'aza holatlari umurtqa ustiga har xil narsalar surtib bo'lmaydi. Bunga bitta narsa mumkin, u ham bo'lsa asal. Alloh taolo Qur'onda shifo degan asaldan bemalol ishlatilsa bo'laveradi. Albatta bunday odam husnbuzar boshlanyaptimi? Bo'yindan to dumg'azigacha o'sha asaldan surtib, kechqurunda surtib yotish dedi tavsiya qilamiz. Nafaqat bu yerda o'z bellarda o'zi, undan tashqari yuz qismlari qaysi qismga ko'proq toshlanayotgan bo'lsa, endi maydalab boshlanayotgan bo'lsa, o'sha qismlarga asal albatta bo'yindan to dumg'aza qismigacha asal. Eng kami 21 kun miqdorida yotish paytida surtib asal qo'yib yotishlikni tavsiya qilamiz. Xudo xohlasa bartaraf bo'ladi. Xo'sh, savollar bormi dumg'aza travmasidan husnbuzarlar to'g'risida? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.